Qo'limda ikkita sovg'a. Bittasini tanlaysan faqat. Ikkalasini. Yo'q, bittasi. Mana shu? Точно mi? Ha. Unda nima bor? Yo'q, manga. Xo'p. Sizda bor-ku bundan. Menga bering. Voy, sanda ham bor-ku bundan. Bitta, yo'q, men bittasi dedim. Unda подписчик laringizga bering. Подписчик larimga bering. Yana nima qilay? Nima ham iPhone'ni berib, ham mashinamni ham berib yuborishim kerakmi? Moshina o'zingizda qoladi. Moshinani bermang. Ha, man Mani sizga maslahatim, BMWni bermang. iPhone'ni o'zini bering. A, qanaqa qilib yutib oladi? Tez mashinaga o'tiring. Va yomg'ir yog'yapti, tez. BMWni yutib olish sharti 1 minut vaqt. Menga obuna bo'lasiz. И mana bu yoqda men obuna bo'lgan 77 ta homiyimiz bor. Bo'ldi, 77 taga hammasiga obuna bo'lasiz. Bo'ldi, boshqa qiladigan ishinglar yo'q. Telegram ham bor mana bu yoqda. Telegramga ham kirsanglar, такой мощный подарок olib qo'ygan mana. Ko'rasizlar, ссылка. Xo'p, o'rtoqlar, videoga maksimal layk bosinglar. Mana shu ko'rayotgan videoni maksimal o'rtoqlarga repost qilinglar. O'tirsa, qarab o'tiribdi. Tezroq harakatinglar qilmasanglar, o'rtoqlar olib qo'yadi mashinani borib. Давайте bosamiz, videoga aktiv bo'lamiz. 1-iyun kuni bitta g'olibimizni aniqlaymiz.